Tug'ilgan oyingiz siz haqingizda ko'p narsani aytib beradi. Iyul ilojsiz narsalar yo'q. Siz juda mustaqil va his tuyg'ularingizni chuqur yashiradigan insonsiz. Avgust tug'ma liderlar. Siz o'zingizga ishonchli, saxiy va har doim markazda bo'lishni xohlaysiz. Sentyabr mukammallikka intiluvchilar. Siz mehnatsevar, puxta reja qiluvchi va detallarni yaxshi ko'rasiz. Oktyabr tinchlik va uyg'unlikni sevuvchilar. Siz diplomatik, do'stona va boshqalar bilan osongina til topishuvchisiz. Noyabr sirli va chuqur. Siz o'ta qiziquvchan, sezgir va kuchli ichki energiyaga egasiz. Dekabr quvnoq va qiziquvchan. Siz optimist, do'stona va hayotni sevadigan insonsiz. Tug'ilgan oyingizni kommentariyda yozib. Tug'ilgan oyingiz siz haqingizda ko'p narsani aytib beradi. Iyul ilojsiz narsalar yo'q. Siz juda mustaqil va his tuyg'ularingizni chuqur yashiradigan insonsiz. Avgust tug'ma liderlar. Siz o'zingizga ishonchli, saxiy va har doim markazda bo'lishni xohlaysiz. Sentyabr mukammallikka intiluvchilar. Siz mehnatsevar, puxta reja qiluvchi va detallarni yaxshi ko'rasiz. Oktyabr tinchlik va uyg'unlikni sevuvchilar. Siz diplomatik, do'stona va boshqalar bilan osongina til topishuvchisiz. Noyabr sirli va chuqur. Siz o'ta qiziquvchan, sezgir va kuchli ichki energiyaga egasiz. Dekabr quvnoq va qiziquvchan. Siz optimist, do'stona va hayotni sevadigan insonsiz. Tug'ilgan oyingizni kommentariyda yozib.